O'zining shamollari bilan mashhur bo'lgan Bekobod shahriga bahoriy kayfiyat ila futbol mavsumining iliq shabodasi kirib keldi. O'tgan mavsumni 7-chi pog'onada tugatgan Metallurg klubi 1-chi turda o'z maydonida katta ishtiyoq bilan Oliy Ligaga qaytgan Samarqand Dinamo'ni qabul qildi. O'yindan bir kun avval yog'gan yomg'ir ushbu uchrashuvga o'z ta'sirini o'tkazmay qolmadi. Tabiiyki, murabbiylar ham shunga yarasha taktika tayyorlab chiqishdi. Muxlislarga mavsumdagi ilk g'alabani hadya etish uchun maydon egalari tezkor gol kiritishga urinib ko'rishdi. Biroq Dinamochilarning himoya qo'rg'oni Metallurgga hisobni ochishga imkon bermadi. Yangi mavsumga xorijda tayyorgarlik ko'rgan maydon egalari jismoniy va taktik jihatdan raqibga qaraganda biroz yuqori ekanligi o'yin davomida ko'rinib turdi, ammo mana shu ustunlikdan ular samarali foydalana olishmadi. Shu kuni Dinamochilarning murabbiyi jamoa holati kelib chiqib yaxshi taktika qo'llay oldi va buning samarasi uchrashuv so'ngida stadionda porlab turgan tabloda namoyon bo'ldi. Kutilganidek, Samarqand Dinamo asosan qarshi hujumlarga tayanib o'ynadi. Birinchi bo'limda hisob ochilmagach, mezbonlar ikkinchi taymda bosimni yanada oshirdi. Bunga javoban mehmonlar murabbiyi hujumdagi o'yinchilar o'rniga tezkor va nisbatan yosh futbolchilarni maydonga tashladi. 55-chi daqiqada burchakdan uzatib berilayotgan to'pni qaytarayotib, Metallurg darvozaboni xatoga yo'l qo'ydi. Darvoza burchagini yopish uchun turgan Davronbek Karimqulov to'pni boshi bilan qaytarib yuborish uchun har qancha harakat qilmasin, bexosdan o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'ydi. Bu vaziyatda ayb na darvozabon va na himoyachi ekanligini ayta olmaysan kishi. E'tiborlisi mana shu gol. Bir qator yo'nalishlardan mavsumning ilk goli bo'ldi bular. Navbatdagi milliy chempionatga kiritilgan ilk gol, garchi o'z darvozasiga bo'lsa ham Metallurg o'yinchisi hisobiga yozilgan birinchi gol. Qolaversa, chempionatdagi ilk avtogol hamdir. Shundan so'ng mezbonlar tarozi pallasini tenglashtirish uchun jon jahdi bilan oldinga tashlanishdi. 90-chi daqiqaga kelib uyushtirilgan navbatdagi hujum vaqtida Dilmurod Karimov qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. Jamoalarning birinchi o'yinidan xulosa chiqarib aytadigan bo'lsak, Metallurg aslida yomon o'ynamadi. Ba'zida chiroyli tashkil qilingan hujumlarni yakunlovchi figura topilmagan bo'lsa, ba'zida Mikhail Naumovning sa'y-harakatlari samarqandliklar joniga oro kirdi. Shu tariqa Samarqand Dinamo Oliy Ligaga qaytishini shov-shuv bilan boshladi. Boshlaganda ham 6 yil deganda Bekoboddagi g'alaba bilan boshladi.